Be going down like. Hammaga salom do'st, sizlar bilan man Sam. Xullas do'stlar, bugun mana bu uydagi parkurdan o'tamiz. Hop, man bitta o'yinchini uyida qamalib qoldim va mana shu parkurdan o'tsamgina, parkur har xil xonalarda bo'ladi. Men uy parkurdan o'tsamgina uydan chiqib keta olaman. Sizlar videoga like, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar, chunki men yangi yilgacha 100 taga chiqmoqchiman. Qani do'stlar, ketdik. Bo'lmasa bismillah boshlaymiz parkurni. Ё-моё, mana sakrab нормально parkur. Ё-моё. Oppa, tushdik. Anitga sakrashimiz kerak temirni ustiga. Oppa. Yaxshi. Qayerga sakrayman? Divanni ustiga sakrayman mana. Mayli, endi bu yoqqa ketdik. Endi mana bu yerga sakrab yetib olishimiz kerak. 3 ta blok 1, 2, 3 ana. Hadi kuchukcha qolib ketdi-da, mayli. Kuchukchamish. Men bu yerda hayot mamot nimasini o'ynayapman-u? Oh, mana level 2 nimadan boshlanyapti? Xo'sh, vannaga sakraymiz. Ё-моё. Ulgurdim. Vannaga sakrashga ulgurdim. Ё-моё, endi qayoqqa? Tualetdan mana sakrashimiz kerak. Tualetga esa mana bu o'tadi. Ё-моё, mana ozgina qoldi. Endi bu yerda ham 3 ta blok mana. Devorlardan bilsa bo'ladi. 1, 2, 3. Ё-моё, ulgurdim. Yana nima qilay? Ё-моё, o'tdim. Yaxshi, ikkinchi parkur. Bir lekin nima? U bir marta o'lib qoldim. Men 3 martagina o'lsamgina o'yin tugaydi. Man atigi bitta jonimni ketkazdim. Xo'sh, endi boshlaymiz mana. Yaxshi, yaxshi, biz stol ustidamiz. Eshikka yetib olishimiz kerak, lekin mana shu yerda sakrasam bo'ladi-yu desanglar, yo'q do'stlar, men u yerga yeta olmayman. Men mergan emasman. Xo'sh, endi mana bu stol ustiga va ana u yerga sakrash kerak. Ё-моё! To'rtinchi bosqichga yetib keldim. Mana to'rtinchi bosqich hozir boshlanadi. Men kutyapman, mana. O, yaxshi, bir marta sakrasam. Ha, mana bu yerga sakrayman, tushundim. Tushunarli, ayoqqa yetib borishimiz kerak, lekin bu eng katta xona. Yaxshi, akvariumni ustidaman. Yaxshi, ustiga sakrash kerak. Do'stlar, men o'tdim, endi mana divanga sakrash kerak, sakradim. Hop, qayoqqa endi sakrasam? Ha, mana ustiga sakrashim kerak, lekin to'rt bor. To'rtta esa, o, mana yeb joyi bo'shataylik. Sakras, mana kalla ishlab qoldi. Ё-моё, ketdik, ketdik. Endi mana bu yerga sakrashimiz kerak. Endi qanaqa o'tamiz u yerdan? Like bosinglar. Ё-моё, men hayotimni o'rtaga tikib sakradim. Sizlar like bosishinglarga arzimaydimi? Arziydi menimcha. Xo'sh, oxirgi urinish. Qani olg'a. Oppa, o'tdim. Do'stlar, men yo'q, tugatmayman. 5-raund bor ekan. Mayli, oxirgi raund hech narsa qilmaydi. Shunchasida o'tdik-ku, to'g'rimi? 4-levelda tugatdik. Ё-моё, mana boshlandi. Ё-моё. O'tib oldim va oppa, ё-моё, eshik. To'xta. Eshikni ustiga chiqsa bo'lar edi. Ё-моё. O, mana chiqdim. Amalladim. Hop, endi mana bu yerga qani olg'a. Oppa. Mana biz tugatdik do'stlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, chunki men yangi yilgacha 100 taga chiqishim kerak.